Leute, Kiyik fermaga kirdik. Mana 50 000 ekan kirishi. Kiyiklarni ko'rib chiqamiz. Chet eldan keltirilgan kiyiklar. Bu kiyik qo'riqxonasi. Manzara tepalida kiyik ferma, lekin boshqa hayvonlarni ham olib kelib qo'yibdi. Lamaga o'xshayapti. Lama. Otlar olib kelib qo'yibdi. Fermaga keldik. Ibrohim. Tuya. Kelyapti. Tuyalar bor. Tuyalar ham bor ekan, har xili. Ot. Ana kiyik. Ibrohim, Tuyalar. ana shoxi bor. Mana. O't berishyapti, sabzi berishyapti. Kiyiklarga boqishyapti. Shoxdor, shoxni qarang. Bolachalari kiyiklar. Echkaligi nima shekilli? Ishlagandan keyin qo'yadi. Yemas ekan. Mana. Tog'lardan. Tuyaga beramiz deydi. Yemas ekan, bu to'yibdi bu. Ha, shu katta qo'riqxona qilishibdi. Qarang, ikkiga bo'lingan. Yurarkanda shu yerda moslashishini hamma tomonni o'ylab topishgan. Yaxshi ko'payibdi, qarang, moslashib joyiga. Mandarin xo'jayin. Jahli chiqarmaydi. Ular tuya ekan. To'xtab tur, Komron. Hali bermaydi. To'xtab tur. Tayyorlayapti. Rosa katta ekan bu tuya. Kiyiklar. Lama. Hozir oqjoy. Qasordan ekan. Kiyiklar. Bitta pepsi bor. Bu nima ekan mana bu? Ku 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 ku. Ku ku. Nima u? Nima hayvon? Kenguru. Kenguru. Kenguru ekan. Tuyoqsha. Voy. Yo'q, Izzatullohdan berma. Otga yurganman. Xotosmidi, nima edi yo tuyaqushmi? Ko'rganman. Echkilar. Tog' echkilari shekilli endi bular. Bu yerda bunaqa mollar, dumli mol, buzoq. Dumli. Tog'larda tepalikdamiz. Hozir endi uyga qaytamiz.